Aynı vaqtda Hududgaz Navoiy gaz ta'minoti filiali mas'ul xodimlari o'tgan yil isitish mavsumida kuzatilgan noqulayliklar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahliliga alohida e'tibor qaratib, kuz qishga tayyorgarlik ishlarini boshlashdi. Hozirda hududdagi barcha shahar va tuman gaz bo'limlarida ishlar belgilangan reja bo'yicha olib borilmoqda. Navoiy tumanida 29 mingga yaqin iste'molchi mavjud bo'lib, shundan 10895 nafari tabiiy gaz bilan ta'minlanadi. Ularga hududdagi 47.1 kilometr gaz quvurlari va 436 ta gaz maromlash punktlari orqali tabiiy gaz yetkazib beriladi. O'tgan yilgi kuz-qish mavsumida tumandagi gaz taqsimlash punktlaridan uzoqroq hududda joylashgan aholi xonadonlarida tabiiy gaz ta'minotida muammolar mavjud edi. Joriy yil ularni bartaraf etish maqsadida hududlar belgilab olindi. Mavjud quvur va gaz ta'mirlash punktlari to'liq taftish qilinib ta'mirlanmoqda. Yaroqsiz holga kelgan gaz quvurlari yangisiga almashtirilib, xavfsizligi ta'minlanishi uchun imkoniyatlar kengaytirilmoqda. Navbahor tuman gaz ta'minoti bo'limi xodimlari ham hududdagi gaz quvurlarini tartibga keltirish, iste'molchilarning tabiiy gaz bilan 1 milliardda ta'minlanishi uchun muammo tug'diradigan holatlarni bartaraf etishga jiddiy e'tibor qaratishmoqda. Jumladan, rejada belgilangan 3.8 kilometr gaz quvurlari to'liq rekonstruksiya qilindi. Joriy yilgi mavsumda tumandagi 2 dona gaz taqsimlash punktini kapital ta'mirlash rejalashtirilib, amalda bir dona gaz taqsimlash punktida kuz-qishda foydalanish uchun tayyor holga keltirildi. Shuningdek, 72 dona gaz taqsimlash qurilmasi taftish qilindi. 10 kilometr gaz quvurlarini bosim ostida zichlikka sinash va havo bosimi yordamida tozalash ko'zda tutilib, bu ishlarning 50% yakuniga yetkazilgan. Yer usti gaz quvurlarini pribor usuli bilan tekshirish ishlari ham amalga oshirib bo'lindi. Ma'lumot o'rnida aytish kerak, tuman iste'molchilarga aqlli hisoblagichlarni o'rnatish ishlari ham boshlandi. Ayni vaqtga qadar 1210 ta xonadonda jarayon yakuniga yetkazilib, uning afzalligi va foydalanish bo'yicha iste'molchilarga tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Tuman gaz ta'minoti xodimlari tomonidan bugun bizning mahallamizda shu yangi zamonaviy gaz hisoblagichlar o'rnatilmoqda. Bu gaz hisoblagichlarni bizaga afzallik tomonlari hamda xavfsizlik tomonlari tomonidan nimalardan iboratligilar hammasi tushuntirishlari olib borildi. Mabodo to'lovlar vaqtida amalga oshirilmagan taqdirda biz onlayn tarzda shu o'tirgan joyimizdan xonadonimizdan bemalol to'lash imkoniyatlari mavjud ekan. Hozirda tumandagi 3.1 kilometr gaz quvuri bo'yoqlanib, ishlar davom etmoqda. Tayyorgarlik ishlari natijasida 220 ta xonadonda gaz ta'minoti yanada yaxshilanishi ko'zda tutilgan.